Bunaqa kelin kimga kerak? Kim ko'zi uchib turibdi? Man shu o'g'limni uylantirib olsam, mazza qilib ko'k choy ichib, rohatini ko'raman degan ota-ona endi og'zi oshga yetdi deganda, bu yoqdan kelin o'g'ilni sug'urib olib chiqib ketsa, kimga kerak bunaqa kelin? Lekin mana shu kelinlari shartiga ko'nayotgan iflos kuyovlar bor, erkaklar bor. Ota-onani tashlab chiqib ketishga tayyor turganlari bor. Ota-onadan kechilmaydi, birodarlar. Xotindan kechsa kechiladi, lekin ota-onadan kechilmaydi. Ota-onangizdan kechdingizmi, Xudo sizdan kechadi. Ota-onangizdan ayrildingizmi, Xudo sizdan ayriladi, bilib qo'ying. O'shaning uchun hech bir holatda qanaqa shart bo'lmasin, faqat tanlash imkoniyati bo'lsa, ota-ona tanlanadi. Ularning rozichiligi, ularning duosi tanlanadi, birodarlar. Bir joyga bordik. Bir yigit dardini aytyapti. "Qor aka, tanish bilishlaringiz ko'p. Shu birorta kvartira gaplashib bersangiz, men oilam bilan chiqsam edi", deydi. "Nimaga, uyda kelinlar ko'pmi? Siqilib qoldinglarmi?" "Yo'q, men, ayolim, 3 ta bolam, onam", deydi. "Sizga nima kerak kvartira? Nimaga kerak kvartira? Xo'p, siz chiqib ketib, onangiz kim bilan qoladi?" desam, "2-3 kunda kelib turaman", deydi. Siz nimani ko'zlab bu yerdan chiqyapsiz? Kimni? "Ye, onam xotinimga kun bermay qo'ydi", deyapti.